Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun haftaning chorshanba kuni 30-mart 2022-yil. Bugungi videomizda Pinablok ishlab chiqargan apparat haqida bo'ladi. Ya'ni bu apparat sotiladi ekan. Adreslari Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Sho'r qishloq qishlog'idan. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Sotuvchi akamizning nomerini saloha qilib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib to'liqroq ma'lumot olishlaring mumkin. Bu Pinablok aparatı, Pinablok ishlab chiqaradi. Qachon olgansizlar? Endi buni ishlatib sotyapsizlar, shundaymi? Qachon olgansizlar? 1 yildan oshdi. 1 yildan oshdi. Endi shunga to'liqroq ma'lumot berishimiz kerak-da. 1 yildan oshdi. Lekin hech qancha chiqarmadilar. Yo'q, yo'q. Necha dona chiqargan agar? 1,5 ta chiqarganmiz. 1 oy ishlatilgan. 1 oy to'liq ishlatilgan. 1 oy ishlatilgan. Holati yangi. Ha, holati mana shu ko'rinishdagi ekan. Ya'ni yangi, hech qancha ishlamagan, hurmatli obunachilar. Bu 3 fazaga ishlaydimi? 3 fazaga ishlaydi. 3 fazaga ishlaydi. 4 kilovatt motor. 4,5 kilovattli motor ekan. Monovayn-da. Motor, reduktora. Metdan o'chib yaqiriladi, yaqaladi. Bu kulchatir ekan, hurmatli obunachilar. Bu keyin qo'shimcha bo'lganmi bu? Ha, keyin o'zimiz qo'shimcha o'rnatdik, shu motor kuyib qolmasligi uchun to'pni o'ynashini hisobiga. Ha. Shu avtomatda ishlab turadi. Avtomatdan o'zi tashlab yuboradi, to'q o'ynasa. Tushunarlimi? Aha, mabodo o'chib qolsa, mana buni yurgizdirib ishlatilaveradi. Ha. Mana bu dvijok. Benzin asos? Benzin. Ha. Generator. Generator. Aha. Benzinga ishlaydi, ha? Benzinga ishlaydi. Mabodo o'chib qolsa, bunga ulab chiqarib olaveradi, ichida narsasini. Bular komplek. Endi bular komplekida. Proses nima? Kompressor ham shuniki. Kompressor ham shuniki. Bunga qo'shib beriladi. Ha, qo'shib beriladi. Keyin monolarichi. Ular fenobrazvatel. 80 litr bor. 80 litr bor. Bu ham plus qo'shib beriladi shu narsaga. Ha, shunicha 20 million desa qo'shib beriladi. Ha, narxi 20 million. 20 million. Shular bepul qo'shib beriladi. Shunday komplektda shu narsalar bor. Komplek. Tushunarli. Bu nechta g'ish chiqadi kompressor zapravkasidan? Bu 1 kuba. 1 kuba degani 26 dona chiqadi. 1 kuba 26 dona chiqadi. Ha, mana shuni masalan tayyorlaydigan bo'lsa, 1 kuba chiqadi. 1 kuba chiqadi. Ya'ni 1 kuba. Ya'ni 26 dona. 26. G'ishti razmeri 60 ga 60 ga 30 20. 30 20 lik g'ishtdan o'sha 26 dona chiqadi degan, hurmatli obunachilar. Endi buni ham ichida hali qatib-qatib qolmagan, ha? Yo'q, yo'q, yo'q. Toza ichi. Hamma yo'q ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi. Agar zakaz pakaz bo'lsa, birar Aha. Ko'rsatib berilaveradi, qana ishlatib chiqarib, ha? Xuddi shunday. Tushunarli. Monosi nimasi monosi? Ha, bu pinobrazovatel kuyadigan bachok. Pinobrazovatel kuyadigan bachok, ha? Keyin bu narsani ishlatib, masalan 50 litrda shu mashinaga bitta zapravka to'liq yetadi. Shunga yetadi. Keyin bundan masalan gipsoblok quymoqchi bo'lsa, gipsoblok quysa ham bo'laveradi. Gipsoblok quysa ham bo'laveradi. Faqat qalipini, keraligi mishalkasini olsa bo'ldi. Ha, buni bo'shkasi ishlamaydi xolos. Bo'shkasi ishlamaydi. Qo'y, hamma narsa ishlaydi. Hamma narsa ishlaydi. Pinoblokka ham. Pinoblokka. Mana hurmatli obunachilar, mana shu ko'rib turganlar 20 million so'm. Kami bormi? Kami endi kelishaveradi. Kelishiladi. Bundan tashqari 3 ta qalipi bor. Qalipi bor. Qalip komplekt 24 talik. Ha, ha, hozir qalipini ko'rsatamiz. Kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar mana. Holati yaxshi. Yaxshi sostoyanida ekan. Mana hurmatli obunachilar, mana qalipi. Mana shu bir komplekt, ha? Bir komplekt. Mana holati yangi bu ham. Holati yangi. Ha. Nechta sig'adi bunga? 24 ta. 24 ta. Shunaqa qalipdan 3 ta bor, ha sizda? 3 ta bor. 2 qalip, 1 ta komplekt tahlil turib. Ha, ha. Bundan tashqari yana 2 komplekt, jami 3 komplekt ekan. Mana qaliplar sostanasi ham yangi. Hech qanaqa urilmagan, yaxshi holatda turibdi. Kimgadir kerak bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Hozir qolganini ham ko'rsataman. Bu bir komplekt. Kim yetta qolganini yig'ishmabdi, hozir endi shart bastidik, mana qolgani. Bu yerda 2 komplekt, ha? Ha, 2 komplekt. Bu yerda 2 komplekt. Hamma yo'g'i bor. Ya'ni mana bunaqa chaspaq-paspaqlari ham turibdi-kan, ha? Chaspaqlari. Hamma yo'g'i bor ekan, hurmatli obunachilar. Narxi 20 million so'm, kelishib qolsalang yo'lida qilib beriladi. Ya'ni zakazlaring bo'lsa, nima deydi? Birata zakaz ko'rsatib berilaveradi, bormi? Olib borib chiqarib ko'rsatib beradi qana ishlashini. Adresni eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Sho'r qishloq qishlog'idan. Hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yordam berdi. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislayk qo'yib, o'zingiz fikringizni albatta kommentariyada qoldiring. Kanalimizga mehmonlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysalar, keyingi kirgizgan videolarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasizlar.